sekin sekin bir jon og'rig'i boshladi qo'llarimda, oyoqlarimda, belimda, qarnimda, bo'ylam va ko'p xafif bir shaklda bu ket-keta ertasi kuni unga isitma, undan sonra bosh og'risi qo'shildi. 4-chi kun edi shakli ki bunga kecha yotdim albatta. Ertaminan ediki bir nima keldi, o'raja, inkub zufiyat, fishorimni, qon bosinchimni tushishi, yurak o'xshima, bosh aylanmasi, ya'ni o'raja ki eng xatarnok, meni qo'rqitgan narsa ham o'rajasi edi. Bular sababli juda bir zo'r vaziyatda qoldim. Sog' bo'lsin, xonimimga aytdim, darhol ambulans chaqirdi. Muroqobati jiddiga olindim, yo'g'in boqimga olindim. Bir kun oqshomgacha u yerga edim, serumlar, davolar, har türlü müdahale bo'lindi, muayenalar, tahlillar olindi menga. Mendan filmler, tomografiler çekildi. Sonra şükür yurak o'xshimam tuzaldi, boshimda aylanmasi ketdi. Kam kam, ya'ni bu narsalar ki fishorim biroz barobar bo'ldi, faqat isitmam hiç düşmedi, 38 yarımdı ustida idi. Ko'p ko'shish qildilar, peshonamga qo'ltiqlarimni tagiga bir tomondan muz qo'yar ekan, bir tomondan qo'limga ham isitma tushiruvchi serumlar, ilochlar taqilgan bo'lsa ham, ko'p zo'r bir vaziyat edi. Shifoxonani holini, o'rtamini Rabbim hech kimga ko'rsatmasin, juda bir vahamli. Sonra o'zim biroz oyoqqa to'xtab bilakon bo'ldim, boshimda aylanmasi ham ketdi. Menga doktor hisoblar aytdiki, ya'ni seniday 30 ming kasalimiz bor, faqat bularni hammasi yotqirishimiz kerak emas. Shifoxona bilasan, kasallar joyi, dahoda ko'proq kasallik yo'liqadi. Buning uchun seni uyingga yo'llaymiz va davolarimizni beramiz. Bugun uyingga tadoviy bo'lgin, bir qiyinchilik bo'lganga bizlarga qo'ng'iroq qilasan, dedilar. Buning uchun sonra bilasizlar, hozir Turkiyaga 80 ming ustiga kasallik bor, 4 mingi buni shifoxonalarda yotadi va qolgan 80 mingi degasi uylariga tadoviy bo'ladilar. Menga ham sonra ba'zi davolar berdi, otini aytmayman, chunki otini aytsam yaxshi emas, bu xalqimizdan qo'rqaman, chunki xalqimiz bozori ozod bor, u yerga har turli davoga erishib biladi, doktorni qissasiga emas, ko'shidan davoni ko'shidan olib boshqa yerdan olaveradi, u obakam men ham olay deyaveradi. Holbuki bu kasallik har yoshga farqlidir, buni tagiga yotgan boshqa bir kasallikni ustiga kelsa farqli mudavo bo'ladi, kichik boshqa raqam, homila xotin boshqa raqam, yoshli boshqa raqam, kasalligi bo'lgan boshqa raqam, sog' inson boshqa raqam, buni tadovisi turli turli, bir raqam tadovisi bo'lmagani uchun buni davolarimda aytmayman, chunki xalqimizni bilaman, hali aytsam shuni istifoda qilaman, buni ham qimmati Afg'onistonga xiyli yuksaladi, yuqori ketadi, chun buni bilamiz. U davolarni berib shifoxonadan yo'llaguncha menga shuni aytdilar: uyingga ayrı otoq bormi, dedim, bor, dedi ki ayrı otoqda qolasan, undan keyin davolaringni vaqt vaqtida olasan, faqat bizdagar o'sha zamon qo'ng'iroq qilasan ki nafas torligi kelsa, nafas olishga zo'rlanganing vaqtiga bizlarga qo'ng'iroq qil, biz o'sha asno kelib seni olib shifoxonaga keltiramiz. Uni tashqarisiga bu mayda-chuydalaring zamon bilan o'zi o'tib ketadi, tuzalib qolasan, yoshsan, dedilar. Faqat sisteming, difoingni kuchlantir, deb davoni qaptoliga choy, suv, bol, limon, bu narsalarni yeb to'xtagin, o'zingni istirohat qilgin, undan sonra tap qo'yish asragin, deb meni yo'lladilar. Shuni aytishim kerakki, eng muhim narsa uydagi masalamiz, ya'ni xonimimiz, bolamiz, shunimiz, ota onamiz bo'lgan ki ularga yo'liqtirmayish bunda bir nimani, ki men ham xonimim bilan yashayman, sog' bo'lsin, bizlar ayrı ayrı o'toqlardamiz, nonlarimiz ham tayyor bo'ladi,
ayrı bir şekilde non yiyibiz ve yeterince nimadan uzak toxtaymiz. Temostan, bir araya gelişten, her narsadan uzakka toxtadik bu gün geçe ve yine bir iki hafta şu rakam özümde korumak zor edemem. Fakat şükür hanımım manfi çıktı ve ularga hazır geçe hiçbir narsa çıkmagan ihtiyat kılıp turgan biz. Asaf bilen ki hem biz bahar mevsimde yaşap durumuz. Maalesef yani vatanımızda şunu kuramam ki her gün bir bahane bilen dini dastorbanlık bahanesi bulsun. Bahar cuma gün tatil bahanesi bulsun. Yani bunlar halkımız kup no bir şekilde daşlarga şaka baka vaka çıkıp topluca deste cemi bir şekilde non idiler, uyun idiler. Lütfen yani bunun hazır bölmeydi. Uylarızda kalıylar. Bu bahar yine keladi. Ama sağlık cüda mühim. Başka baharlarda kurmak için bu baharda uyuda kalaylık diyemem.